Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum mahalla telekanali muxlislari. Otalar choyxonasi ko'rsatuvining ijodkorlari mana respublikamiz bo'ylab tasvirga olish ishlarini davom ettiradi. Bugun poytaxtimizdan 60 km uzoqlikda joylashgan Toshkent viloyatini Bo'ka tumanidamiz. Mana bugungi davramizga mana shu Bo'kani Bo'ka bo'lishda, mana shu tumanni ijodiy, ijtimoiy, iqtisodiy rivojlantirishda o'zlarini salohiyatli hissalarini qo'shgan, kuchlarini ayamagan nuroniylarimizni mana shu davramizga jam qilganmiz. Bugun kunda Bo'ka tumanida 130 ming nafar yurtdoshlarimiz istiqomat qiladi. Shulardan 16 ming nafarini sizu bizni duo qilayotgan nuroniy onalarimiz, otaxonlarimiz tashkil etadi. Tug'ilishingdan foyda ko'rmasa dunyo, bekorchi hayotdan chiqmagay ma'no. Dunyoga keldingmi? Bir ish qilib ket. Ko'pchilik yodidan chiqarmas aslo deyishadi. O'zi donishmandlar aytishadi, insonga yaratgan egam necha yil umr bergan? 70 yilmi, 80 yilmi, 100 yilmi? Lekin umring davomida bitta odam seni tan olsa ham, mana shu umringni bejizga yashamaganlikdan dalolat deyishadi. Bugun mana shu davramizda o'tirgan insonlarimiz bugungi kunda o'zlarini chiroyli duolari bilan, pandu nasihatlari bilan yoshlarimizga to'g'ri yo'l ko'rsatib kelayotgan nuroniylarimizdir. Hozir men davramizga mamnuniyat bilan Toshkent viloyati nuroniy jamg'armasidan tashrif buyurgan mas'ul xodimlardan biri Nariman aka Dadaboyev hamda Bo'ka tumani nuroniy jamg'armasi raisi Abdurasul aka Akmalovlarni taklif etaman. Assalomu alaykum aziz nuroniy otaxonlarimiz va faxriylarimiz. Mana bugun Bo'ka tumanida nuroniylarimizni uchrashib o'tiribmiz. Barcha nuroniylarimiz o'zlarining bilimlari bilan, o'g'itlari bilan, yoshlari bilan bo'lishmoqda. Mana bugun o'quv mavsumi oldidan mana nuroniylarimiz o'zlarining keyingi bo'ladigan ishlarini rejalashtirishda o'tirishibdi. Nuroniy jamoamiz tomonidan nuroniylarni sog'lomlashtirish maqsadida ular sanatoriyalarga yuborilmoqda. Respublikamiz bo'yicha Samarqand, Buxoro, Xiva kabi boshqa qadam joylarga sayohatlari tashkil etilmoqda. Barcha respublikamiz nuroniylarimizga va Bo'ka tumanidagi nuroniy faxriylarimizga sog'lik, salomatlik, har doim hamisha hurmat e'tiborda, ehtiromda bo'lishlarini kuch qayrat tilayman. Assalomu alaykum hurmatli aziz nuroniylar, hurmatli mehmonlar, hurmatli otalar choyxonasi ijodkorlari. Avvalambor Bo'ka tumaniga xush kelibsizlar. Albatta, Bo'ka tumanida ham juda katta ishlar olib borilyapti. Har bir mahallalarda keksalar maslahat guruhi tashkil qilingan. 44 ta mahalla bo'lsa, 44 ta mahallada raislarimizni biz tanlab olganmiz. Ular o'zlarini ro'yxatlarini shakllantirib, har bitta mahalladan 13 nafarlarini olib, o'zlariga keksalar maslahat guruhini tuzib olishgan. Albatta, Bo'ka tumanida ham qurilishlar ko'p bo'lyapti. Mana unga bir misol, Bo'ka tumanida hozirgi paytda mahalla fuqarolar yig'inida obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla tadbiri davom etyapti. Har bir qurilishlarimi, bir tadbirmi, albatta nuroniylarimiz tomonidan duo bilan boshlanib, yaxshi duolar qilib ishni boshlayapmiz. Sizlarga hurmatli nuroniylar uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. 100 dan oshib yuringlar, qo'shqalar bilan qo'sha qaringlar. Mana shu mustaqilligimiz abadiy bo'lib, har doim mana shunaqa yaxshi kunlarda uchrashishlik nasib aylasin. Rahmat. Harakatda barakat deyishgan. Mana Bo'ka tumanida olib borilayotgan ishlarga siz bilan biz birgalikda nazar tashladik. Albatta mana shu nuroniylarimizni duolar bilan boshlangan ishi ham oqibati xayrli bo'ladi deyishadi. O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Arifni shunday bir she'riy satrlari bordi. Qo'lingdan kelsa agar odam zotiga yaxshilik qilganing yaxshi birodar. Savob ish qilmagin faqat nomiga. Ezgulik ko'ngilning naqshi birodar.
Tinmay aylanadi zaminu falak, birovning ko'ziga tashlamagin cho'p. Hamma atrofingda girdi kapalak, g'ibating qilganning peshonasin o'p deyishadi. Albatta, keksalik donishmandlik, qarisi bor uyning parisi bor deb donishmandlarimiz bekorga aytishmagan. Azizlar, siz mahalla telekanalda Otalar choyxonasi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Aytib o'tganimizdek, biz Bo'ka tumanidagi Fayz tantanalar maskandamiz. Endi Bo'ka tumanidagi qaysi bir yurtdoshimiz bilan suhbatlashmaylik. Ezgulik mahallasida bugun bunaqa ishlar bo'lyapti deb ko'p gapirishdi-da. Demak, biz bevosita ana shu Ezgulik mahallasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanish maqsadida Xo'ja Qo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini keksalar guruhi maslahat guruhi raisi 68 yoshni qarshi olgan Anvar aka Sultonovdan eshitamiz. Anvar aka, marhamat. Aslida Ezgulik mahallasi bilan Xo'ja Qo'rg'on mahallasi birgalikda hammamiz katta bo'lganmiz. Hech qachon to'yimiz, marakamiz doim birgalikda bo'lgan. Ezgulik mahallasini hozirda 500 bitta xonadon joylashgan, 176 ta nuroniysi bor. Ular aloqada ajralib chiqib ketishdi. Muhtaram prezidentimizga ming marta rahmat. Shunaqa ajoyib bir obod ko'cha, obod xonadon, obod mahalla degan mezonlar ostida bir tadbir uyushtirganlar. Xuddi ana shu narsaga Toshkent viloyatidan bitta Ezgulik mahallasi tushib qoldi. Hozir u yerda bo'layotgan ishlarni ko'rsangiz, beixtiyor hayajonlanmasdan, kuzatmasdan ilojingiz yo'q. Shunaqangi qurilishlar, shunaqangi obodonchilik ishlari olib borilyaptiki, ko'zingiz beixtiyor quvonchga to'ladi. Avvalambor biz nuroniylar biz Xo'ja Qo'rg'on qishloq fuqaro yig'inida ham 340 ta nuroniylar joylar borlar. Qarab turganimiz yo'q. Biz o'zbeklarda bir maqol bor, hashar elga yarashar deydi. Har kuni Ezgulik mahallasiga borib shu yori do'stlarimizga, og'alarimizga hasharda qatnashib qarashyapmiz. Ularni o'sha haligi og'ir ishlarida, kerak bo'lgan joylarida shu borib hamma nuronlarimiz boshchiligida bo'lib qatnashib qarashib kelmoqda. Bu juda quvonarli hol. Biz nihoyatda orzu qilardik, televizor ekranida juda otalar choyxonasini ko'p tomosha qilganmiz. Mana bugun sizlar bilan ko'rishtirganimizdan nihoyatda xursandmiz. Mana shu qatnashayotgan hamma nuroniy Xo'ja Qo'rg'on hamda Ezgulik degan otaxonlar nomidan sizlarga chin yurakdan minnatdorchilik bildiramiz. Otalar choyxonasi reytingi baland ko'tarilaversin, hamisha e'tiborda bo'lsin. Omad tilab qolamiz. Insonni qalbi qachon shodlanadi? Yurt tinch bo'lsa, mahallasi tinch bo'lsa, xonadoni tinch bo'lsa, qalbi doim xotirjam topadi. Uning ustiga mana mahallasida obodonlashtirish, bunyodkorlik ishlari davom etayotgan bo'lsa, ana undan-da ko'proq shodlanadi. Azizlar, mana meni yonimda 78 yoshni qarshi olgan paxta sanoati sohasida uzoq yillar ishlab, bugun mana shu mehnat faxrisi bo'lib, nuroniy maqomiga ega bo'lgan Hamidulla ota Eshonov ham o'tiribdilar. Bugungi kunda mana shu Bo'ka tumanida amalga oshirayotgan ishlarga o'zlarining fikr mulohazalarini bildirmoqchilar. Marhamat. Azizlar, insoniyat tarixida shunday damlar bo'ladiki, ular haqidagi fikr mulohazalar, qurilgan inshootlar, o'tkazilgan bunyodkorliklar asrlardan asrlarga, nasllardan nasllarga o'tib, tillarda va dillarda mangu yashaydi. Bunga o'tmuş tariximiz misol. Masalan, Amir Temur bobomiz yaratgan saltanat hozirgacha odamlarni lol qoldirib keladi. Agarda mana shu O'zbekistonda o'tkazilayotgan hozirgi xalqparvar, fuqaroparvar siyosat bundan keyin ham davom etaveradigan bo'lsa uzluksiz. Men iymonim komilki, bizning O'zbekistonimiz dunyoda o'zining bo'yvasini yanada baland ko'taradi. Biz ishonib mana umid qilayotgan 3-chi renessans ham amalga oshadi, aniq hech shubham yo'q. Mehnatkash ommaning baxt saodati uchun, aziz farzandlarimizning baxti kamoli uchun hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashabbusi bilan obod mahalla, obod qishloq, obod yurt dasturini amalga oshirayotgan Toshkent viloyati hokimligiga
bu hakimlikke karşı cemiki işlep çıkarış karhanelerine, vazirliklerine, cümleden Buka Tumanı hakimliğine, mana şu bizim mahallemizde ötüyetken abadançilikke, zerreçe bu seyim kıssasını koşuyatken, cemiki tümandaşlarımge, vilayetteki barça tümandan gelip yardan beriyetken azizlerimge, mana bunda yıkılıyatken hayırlı, savabli, faydalı, ezgü işlerde Allah'ın özü madadkar olsun. Odamlarni kuldirish chakana ishmas, chin dildan kuldirish bachkana ishmas. Tosh ko'targan polvon shaksiz polvondir, kayfiyat ko'tarolgan doril omondir deyishadi. Bir kuni bir qishloqda yashaydigan otaxonimiz shaharga borib, bir ko'p qavatli uyda tagida tursa, lift ishlayapti ekan. Bir kampir kelibdi-da, liftga chiqib, birozdan keyin lift qaytib tushsa, ichidan tiqis chiqib ketayotganmish. Şimdi otaxon o'ylanib qolgan ekan. Attang kampirimni ham olib kelmabman degan ekan-da. Endi har bir sohaning mutaxassisi gapirgani yaxshi, chumchi so'ysi ham qassob so'ysin deydi. Bedana so'ysi ham, qo'chqor so'ysi ham, novvoz so'ysi ham qassob so'ysin deydi. Hozir men davramizga mana shu Bo'ka tumani, Bekobod tumanida yashayotgan yurtdoshlarimizni yaxshi kunlarda xizmatda bo'lib yurgan qiziqchi, so'z ustasi Olimjon Qo'shmatovni taklif etaman. Marhamat. Assalomu alaykum nuroniy otaxonlar. Bugun sizlarni ko'rib turganimizdan bahoyatda xursandmiz. Otalar choyxonasi bu eng chiroyli ko'rsatuv bu. Bunaqangi ko'rsatuvni ko'rmay turgan yoki qiziqmay turgan odamlar yo'q. Shunday ekan, bu qariya otaxonlarimizni bunaqangi ko'rsatuvda qatnashishining o'zi katta baxt. Shunday ekan, baxtimizga otaxonlar omon bo'linglar. Bu otalar choyxonasi bo'lgan uchun choyxonadan boshlaymiz da qiziq hangomani. Bir otaxonimiz marakada o'tirsa, choy damlab olib kelibdi-da, bir piyola quyib uzatsa, shunday ichib turib, "Ah, bu ko'k choy. Bu ko'k choyni ichib mazza qilasan, tanang yayraydi. Bu 95 choyda bu. Davlenangni ham tushirib, normalni qilib turadi-da" debdi-da. "Bu choyni bir yaxshi yigit damlabdi" debdi-da. Choyni ichib qo'yib qo'ysa, "Choyni kim damladi?" debdi. "Sa choyni ana ukamiz damladi" desa, "Ya" debdi. "Bu otaxon kim damlaganigacha bilar ekan" debdi-da. Aytibdi, "Borib turib yana bitta choy damlab kelinglarchi" debdi. "Bitta choy olib kelsa, bir piyola quyib shunday uzatgan ekan, bir ho'plab turib, "Voh, bu choydi" debdi. "Nihoyatda zo'r choy. Bu indiyski choyda qora choy, zo'r choy. Buni" debdi, "bir qizimiz damlabdi, kim kelin qilsa ham baraka topadi." Qarasa, "Uni ham bilyaptimish kim damlaganicha." "Ya, qoyilman" etdi. "Otaxon sizga" debdi, "qoyil qoldim" debdi. "Bu" debdi, "siz kim damlagan, qanaqa choy, hammasini bilar ekansiz." "Ha, bilamiz" debdi. "Hozir bitta choy damlab kelamiz" debdi da bittasiga aytdi, "Yugur borib sen choy damlagin" debdi. "Sen" debdi, "bir qism" debdi, "haligi ko'k choydan tasha" debdi, "sen bir qism" debdi, "qora choydan tasha" debdi, "sen olib kelsang, olib kir, sen quyib ber. Qani biz bilaylikchi, bir bilarmikan bu otaxon yo'qmi, ko'ramiz" debdi da. Olib kelib turib, shunday choyni aytib qo'yibdi-da, choyni shunday quyib, "Otaxon, mana shu choyni ham agar bir bilib bersangiz, kim damlagani, qanaqa choyligini, o'shanda bir qoyil qolardik sizga" desa, "Mayli, mayli, mayli" debdi-da, shunday olib bir ho'plab, otaxon o'ylanib qopdilar. Yana bir ho'plab, otaxon o'ylanib turganmish. "Otaxon, bu choyni kim damlagan?" desa, "Haligi otaxon aqa-baqa qarab turib, bu choyni mabodo gadoy-podoy damlamaganmi" deydimish qaray. Maktabda ders beritirken fizika o'qituvchisi akamiz qo'ni qo'shnilar bilan o'tirgan ekan bittasi. "Domla, siz fizikadan ders berarmidingiz?" "Ha, bitta savol bersam maylimi?" "Mayli" debdi. "Bu" debdi, "fizikada yozib qo'yibdi, yer shari o'z o'qni atrofida sekin aylanadi, to'g'rimi?" "Desa, to'g'ri" debdi. "Shu sekin aylanmasdan tezroq aylansa nima bo'ladi?" "Desa, nima bo'lardi, bir oyda 2 marta oylik bo'ladi" deymish. Rahmat, sağ bo'linglar. Chehralaringdan kulgi tabassum arimasin. Mana shunaqangi chiroyli otaxonlar choyxonasida ko'rib turish hammamizga nasib bo'lsin. Sağ bo'linglar. Azizlar, respublikamizning qaysi bir go'shasiga bormaylik, o'sha go'shalar mahallasini,
qishloqni, tumanni o'zgarishi tarixi bo'ladi. Mana meni yonimda 76 yoshni qarshi olgan qishloq xo'jalik sohasi tuman ko'plab sohalarda faoliyat yuritayotgan nuroniy insonlarimizdan Xudoyberdi ota Abdujabborov mana Bo'ka tumani tarixi bilan sizni bizni tanishtirmoqchilar. Marhamat. Hozir shu yerda 70 dan oshgan, 80 dan oshgan nuroniylar o'tiribdi. Bo'kaning faxri, Bo'kada mehnat qilib, Bo'kani shu darajaga yetkizgan azizlarim bilan shu tasvot bir bela choysa suhbatlashib o'tiribmiz. Kezi kelganda shuni aytishga to'g'ri keladiki, biz o'tmishdagi shu Bo'kani shu darajaga yetkizgan ulug' zotlarni ham bir eslab qo'ysak yomon bo'lmas. Men bu albatta Bo'kani shu darajaga yetishida birinchi masalan Jo'raxon Nazarov, Hoji Turg'un Rajabov, To'xtam Rasulamovich, Elchibayev Qodir aka, Pirnapasi, Bahodir Maqsedov, shularni bir eslab o'tmoqchi edik. Qisqasi Erkin Turdiyev Shayxov, Isi Qodirov. Men demoqchimanki, Bo'ka xalqi to'rli millat va erka illat xalqi bo'lgan bilan nihoyatda bir-biriga qadrli, bir-birini tushunadigan shunaqa xalq bo'lgan. Chunki Bo'kada ishlab ketgan ba'zi insonlar Bo'ka xalqining mehnatini evaziga, ularning birdamligi, mehnatga bo'lgan munosabatiga, kattalarga, rahbarlarga nima deydi, e'tibor, hurmatini joyiga qo'yadigan xalq bo'lganligi uchun qarang, respublikada ishlayapti. To'g'ri Rajabov respublika kasabasi raisi, Erkin Turdiyev Shayxov vazir, qishloq xo'jaligi rektori, Bahodir Maqsedov respublikada fizkulturani rivojlantirishdagi uni xizmatlari, demoqchimanki, shunga o'xshagan Rizq Qodirov 25 yil shu yerda xizmat qilib, masalan, o'tib ketdilar. Xullas demoqchimanki, To'xtam Rasulamovich Bo'kada juda katta tarixiy joylarni qoldirgan To'xtam Rasulamovich. Buni biz ko'rganmiz, birga ishlashganmiz, mehnat qilganmiz. Va barcha boyagi nomlari aytilgan odamlar ko'pchilik o'tib ketdi, oxiratlar obod, joy jannatdan bo'lsin. Albatta, biz bo'kaliklarni bugungi suhbatimizni ularning ham farzandlari, nevara, evaralari albatta ko'radi. Bo'kaliklardan faxrlanib, biz xalqimizga yaxshi duolar qilsak kerak albatta. Chunki ularning bobolarini, otalarini eslayapmiz. Eslaydigan haqiqiy inson, fidoi insonlar edi. Uch avlod vakillari deb qo'yadi. Albatta, bu yerda o'tirganlar hammasi birinchi avlod vakillari hisoblanadi. Biz hamma jabhada farzandlarimizga, nevaralarimizga ibratli ishlarimiz bundan, nomunali ishlarimiz bundan o'zimizni maslahatlarimiz berib turishimiz kerak. Sog'-salomat bo'linglar bolalaringiz baxtiga. O'zlaringiz baxtlaringiz ham sog'-salomat bo'linglar. Kelinglar, tumanimizni yana ravnaq topish uchun o'sha yoshlarimizga, o'zimizdan keyingi avlodga o'zimizning juda chiroyli maslahatlar, tajribadan olgan, o'zimiz qilgan ishlardan, amaliy qilgan ishlarimizdan ibrat qilib ko'rsatib, yoshlarga o'zimiz maslahatimiz berib, tumanimizni bundan-da go'zal, bundan-da rivojlanishiga o'z hissamni qo'shadi deb men sizlarga ishonaman. Bo'kaliklarga ishonaman men. Donishmandlarimiz aytishadi, ilm olmoq, igna bilan quduq qazimoq, bilim bermoq, kiprida tuproq tashlamoqdir deyishadi. Mana hozir hammamiz yangi o'quv yili boshlanish arafasidamiz. Azizlar, mana meni yonimda, mana shu Bo'ka tumanidagi 27-chi ixtisoslashtirilgan maktab direktori Saidbahrom aka G'ulomov o'tiribdilar. Umuman bugun mana shu tumanda ta'lim sohasida olib borilayotgan ishlarga o'zlarini fikr mulohazalarini bildirmoqchilar. Marhamat. Men faxrlanib aytamanki, Bo'ka tumanidagi 27-chi ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabida 20 yildan oshiq maktab rahbari bo'lib ishlayapman. Faxrlanganim shundanki, 2018-2019 o'quv yilida Xalq ta'lim vaziri hamda Respublika inspeksiyasining tekshiruv natijasi bo'yicha Bo'ka tumanidagi 54 umumta'lim maktab o'rtasida ustozlarimizni hamda o'quvchilarimizning bilim samaradorligi bo'yicha 54 umumta'lim maktabi ichida eng namunali hamda eng yaxshi ball to'plab turib ixtisoslashtirilgan
maktab maqomini oldik. Men bunda ustozlarimizni hamda o'quvchilarimizni shu bilan birgalikda Ezgulik mahallasida istiqomat qilayotgan otalarimizni, Xo'jaqo'rg'on mahallasida istiqomat qilayotgan otalarimizni mana shu tarbiyasi farzandlarimizga hamda mana shu bilim berayotgan ustozlarimizni harakati, sa'yi harakati deb bilaman. 2018-2019 o'quv yilida o'quvchilarimiz prezident maktabiga hamda ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktablariga 40'tan oshiq o'quvchilarimiz topshirib, ta'lim tarbiya olib kelyapti. Bugungi kunda 780 nafar o'quvchilarimizga 55 nafar ustozlarimiz ta'lim tarbiya berib kelyapti. Shulardan Buka tumanida eng yaxshi namunali maktab deb topilganligi uchun bu yilgi yilda reyting bo'yicha 1-chi o'rinda oldik. Men faxr bilan aytamanki, 2016 yilda Ezgulik mahallasiga prezidentimizning tashabbusi bilan mana shu maktablarni hozir juda ham katta e'tibor berilyapti. Investitsiya dasturiga tushdi hamda yangi maktab qurib berildi 96 o'rinli. Bugungi kunda 98 nafar o'quvchilarimiz, 1-4 sinf o'quvchilarimiz mana shu yerda ta'lim tarbiya olib kelyapti. Nuroniy otalarimizga, akalarimizga mana shunday farzandlarini tarbiya etganligi uchun hamda mana shunday menga maktabga yordam berayotganligi uchun rahmatnoma aytaman. Bu yilgi yilda men bitta ishni qildikki, 3 avlod uchrashuvini qildik. 3 avlod uchrashuvida mana shu yerda o'tirgan hozir nuroniy otalarimiz, akalarimiz, onaxonlarimiz kelib hamda biz mana shu maktabimizda o'qib ketgan, bugungi kunda shaharda ishlayotgan akalarimiz, opalarimiz ham kelib turib o'z fikrlarini aytib o'tdi. Hamda bu o'quvchilarimiz ko'rdida mana shu ko'rib turib albatta bu ma'naviyatni olib keladi. Qishlog'imizda mana shu yerda nuroniylarimiz shunday bir chiroyli gap gapirdiki, faxrlanishlaring kerak mana shu yerda Xo'jaqo'rg'on mahallasida yoki Ezgulik mahallasida tug'ilganligingizga hamda mana shu yerda o'sayotganingizga degan yaxshi-yaxshi natija fikrlari aytib o'tdi. Hamda men o'zim ham xursand bo'ldim shundan. Bugungi kunda mana shu Buka tumanida ham tadbirkorlarimiz, fermerlarimiz o'zlarining sa'y harakatlari bilan el yurtimizni dasturxoniga o'zlarining munosib hissalarini qo'shib kelyapti. Mana mening yonimda mana shu tumandagi ilg'or fermer xo'jaligi rahbari 70 yoshni qarshi olgan Rustam aka oliy mehnat bilan. Rustam aka assalomu alaykum. Rustam aka, mana bugungi kunda davlatimiz tomonidan fermerlarga berilayotgan imkoniyatlar, umuman mana shu Buka tumani xalqining yerga bo'lgan munosabati to'g'risida nima deya olasiz? Marhamat. Bizning Buka tumanimiz aslida mana shu dehqonchilikka asosan paxta, g'alla yo'nalishida ixtisoslashgan. Mana 31 yildan beri, 1992 yildan beri men fermer faoliyatini yuritaman. Mana shu ilg'or fermer xo'jaligi rahbari bo'lib ishlayman. Bizi Sovet davrida ham mana shu kolxozimiz 40 yillik Oktyabr kolxozi deb nomlangan. Keyin Xo'jaqo'rg'on bo'ldi. Mana hozirgi vaqtda yangi nomi Ezgulik mahallasi hamda Xo'jaqo'rg'on mahallasi bo'lib, shu yerda bir otani, bir onani bolasidek hammamiz bir-birimizga mehr oqibat bilan yaxshi yashab kelyapmiz. Mana shu yerda o'tirganlarning hammasi eski dehqon, bobo dehqonlarning, zahmatkash dehqonlarning farzandlari. Biz fermerlarimiz mana Xo'jaqo'rg'on qishlog'ida, mana shu Ezgulik mahallasida 16 fermer xo'jaligi bor. Hammasi mehnatni nihoyatda yaxshi ko'radigan, yerni tilini biladigan yaxshi dehqonlar. Men o'zim bir yilda kamida 300 tonna, 400 tonna ichib bug'doy beraman. 300 tonna, 350 tonna paxta topshiraman. Bundan mana mahalladoshlarimizni qiynalgan yolg'iz onalarga, boshqalarga, fermerlarimizdan yig'ilib, ko'maklashib uylar qurib berish, har xil bayramlarda mehr-oqibat ko'rsatib, mehribonchilik bilan hammasiga yig'inib, moddiy yordam ko'rsatish, kasallarni og'ir qo'ygan qariyalar bo'lsa, boshqa bo'lsa, ularimiz tomonidan borib
maddi yardım kursatı, haber alış diye meseleler her daim buladı. Bizi mahallemizde nehr-i akıbet nihayette güçlük. Bizde bir yamanlık buna bulmaydı. Nihayette birbirimizde halkımız akıbetlik, nehriban. Şunun için hem işlerimiz yakışı. Bunlar da hepsiyle kumaydaş bulup, elbette yanmayan durup bizi firmalarımız daim hareket kılıp maçlar yardım kılıştı. Hemşi tayarımız. Necha yil yashading gap unda emas. Nima ish qilgansan o'shandan gapir. O'tgan umr emas qilgan ish bilan qimmati o'lchanar insonning axir. Umr o'tganlar bor suvsiz bulutday, yerga tashlamagan bir tomchi ham nam. Agar inson bo'lsang, naf yetkaz yurtga. Faqat yashashgina inson uchun kam. Azizlar, bugun mana shu davramizda o'zlari nuroniy bo'lsa-da, lekin mana shu jamoatchilik ishlarida faol ishtirok etib, yoshlarimizga o'zlarini pandu nasihatlaridan to'g'ri yo'l ko'rsatib kelayotgan nuroniylarimizga mana shu Bo'ka tumani nuroniy jamg'armasidan, Toshkent viloyati nuroniy jamg'armasidan sovg'alar hozirlangan. Hozir men davramizga mamnuniyat bilan Toshkent viloyati nuroniy jamg'armasidan mas'ul vakillardan biri Nariman aka Dadaboyev, Bo'ka tumani nuroniy jamg'armasi raisi Abdurasul aka Akmalov hamda Abduxalil aka Eshonovlarni taklif etaman. Marhamat. Assalomu alaykum yana bir bor hurmatli aziz nuroniylar. Mana shu Bo'ka tumanidagi Ezgulik mahalla fuqarolar yig'inida obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla tadbirida mana shu nuroniylarimiz faol ishtirok etayotib o'z maslahatlarini berib kelganligi uchun Toshkent viloyati nuroniylar jamg'armasi nomidan Bo'ka tumani hokimligi nomidan Bo'ka tumani nuroniylar jamg'armasi nomidan hamda tuman mahalla xayriya jamoatchilik fondi nomidan arzimas sovg'a tayyorlaganmiz. Ruxsat bersalaringiz mana shu sovg'alarni egalariga topshirsak. Rahmat. Usmonov Muzaffar aka. Azimov Mamatqul aka. Nishonov Abdufattoh aka.
Jamolov hokim. Sultonov Anvar aka. Ismatullayev Abdurashid aka. Sobirov Xolboy. Ziyayev Alaga. Toshboyev Bahrom. Dadayev Qobir. Turna-turna semen oha hammasini o'z vaqtida yetkazib berayotgan ukamiz bor, Qosimov Dilshod. Marhamat. Azizlar, siz mahalla telekanalda Otalar choyxonasi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Aytib o'tganimizdek, Bo'ka tumanida ijodkorlar, san'atkorlar vatanimiz, yurtimiz rivojiga, taraqqiyotiga o'zlarining hissalarini munosib qo'shib kelayotgan insonlarimiz juda ham ko'p. Mana meni yonimda Ziyodullar aka Sadullayev o'tiribdilar. 51 yildan beri mana shu madaniyat sohasida faoliyat yuritib keladilar. Otalar choyxonasi ko'rsatuviga o'zlarini munosib sovg'alari bor, chiroyli bir tarona tayyorlab kelganlar. Mana shu yerda o'tirgan barcha qorako'z aka-ukalarimizga, do'stlarimizga, otaxonlarimizga sog'lik salomatlik tilayman. Bugungi bizning bukamizga kelgan mehmonlarim, sizlar ham sog' bo'linglar, ishlaringizga rivoj bersin. Xalqimizni hech mehnatidan charchamanglar. Biz ham kuchimiz yetgancha, xudo xolasa, yurtboshimizning yonida doim birgalikda xizmatda bo'lamiz. Albatta, yurtimiz tinch bo'lsin, salomat hammalaringa omad tilayman. Yaşna azad diyarım, o'zing san mehribonim. Baqsa odat yo'lida, xizmat qilmoq shiorim. Mehnatimiz shonisan, baqsa odat konsan. Mehnatimiz shonisan, baqsa odat konsan. Yaşna azad diyarim, xalqimiz ne jonisan. Yaşna azad diyarim, xalqimiz ne jonisan. Bog'laringda kezganman, tog'laringda kezganman. Bog'laringda kezganman, tog'laringda kezganman. Ona diyor mehringni har qadamda sezganman. Sevdik seni umrbod, sen borsanki ko'ngil shod. Ne buyursang biz tayyor, biz yoshlar biz har qachon. Ne buyursang biz tayyor, biz fidoyi har qachon. Yaşna azad diyarım, o'zing san mehribonim. Yurtboshimiz yonida xizmat qilmoq shiorim. Yurtboshimiz yonida xizmat qilmoq shiorim. Xizmat qilmoq shiorim. Rahmat, salomat bo'linglar. Bizi ko'rgan ko'zlaringizga ko'z tegmasin. Bu jahon bir tog', kirdoring nido, sen nima deb aytsang qaytar aks sado deydi. Bir kuni bir ustoz hayotdan hamisha nolib yuradigan shogirdini chaqirtiribdi. Qo'liga bir piyola suv, bir siqim tuz uzatibdi-da, "Ma, buni suvga qo'sh" debdi. Suvga qo'shgan ekan, endi ichib ko'r debdi.
Şogird haligi piyoladagi suvni ichibdi. Qanday ekan desa, "Ey ustoz, sho'rligi tilla o'yaman" deyapti debdi. Endi bu yoqqa yur debdi. Haligi shogirdini daryo bo'yiga boshlab boribdi. Qo'liga bir siqim tuzni beribdi-da, buni daryoga tashla debdi. Daryoga soch yuborgan ekan, "Ichib ko'r endi daryodan" debdi. Haligi shogird daryodagi suvdan huzurlanib ichibdi. Qanday ekan desa, mazasi juda ajoyib debdi. Shunda ustoz aytgan ekan, "Hayot qiyinchiliklari ham xuddi tuz miqdoriga o'xshaydi. Oz ham emas, ko'p ham emas. Sen bu hayotda bir piyola suv emas, balki daryo bo'lib yashashni o'rgan" degan ekan-da. Azizlar, bugun mana shu mahalla telekanali Otalar choyxonasi ko'rsatuvining ijodkorlari Bo'kat tumanida istiqomat qilayotgan daryodil nuroniy otaxonlar huzurida bo'ldik. Dasti qisqalarini kamsitmasdan xol. Savobning katta-yu kichigi bo'lmas. Kimningdir davlati behuda bisyor, va lekin baxillar toliy kulmas. Och qolgan go'dakka saxovatli zot. Yarimta xurmoni dildan irindi. Bilgilki, bu himmat shu zim, shu zahot, bus butun savob deb qabul qilindi. Demishlar, savob ish ofatni to'sib, ezgulik yo'liga shaylangusidir. Eng kichik himmat ham toychoqdek o'sib, tulpordek savobga aylangusidir. Azizlar, mana shu fursatdan foydalanib, mana shu nuroniylarimizga o'zlarini bir shirin kalomlari, shirin taomlari bilan xizmat ko'rsatgan Bo'ka shahrida joylashgan Fayz Shodiyonalar maskani ma'muriyati va xodimlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Fursatdan foydalanib, yurtimizni turli go'shalarda istiqomat qilayotgan nuroniylarimizga uzoq umr, sihat salomatlik, bardam baquvvatlik tilab, Mahalla telekanalda Otalar choyxonasi ko'rsatuvini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'linglar.